Shunaqa oddiy tugashi mumkin emas. Nimadir kerak. Qiziq. Yana aylanib tashlab ketdi o'sha yoqqa. Yana aylanib shu yoqqa tashlab ketdi. Ye. Uh-uh. Не, это adashdik. Man tushmayman. Voy. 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 Вот ты проклять. Voy ochil. Yengi ochil. Добро пожаловать. Hammaga salom, o'rtoqlar, charchamayapsizlarmi? Xullas, bugun sizlar bilan biza gapni ko'paytirmaymiz. Horror o'ynaymiz, ya'ni hammaga yoqadigan yo'nalish. Horror yo'nalishini men tanlagan insonman va bu yo'nalish bo'yicha juda ancha yildan beri men shug'ullanib keladigan insonman, ya'ni horror o'ynash bo'yicha. Here's Johnny. Man xullas bu boshlamoqchi bo'lgan rubrikam, ya'ni bitta yo'nalishim, har xil blogerlarga biza horror yo'nalishida har xil o'ziga moslab o'ynay oladigan darajadagi horror o'yinlarni beraman va ular o'ynashni boshlaydi. Bizani bo'lsa bugungi birinchi mehmonimiz va birinchi kanalimiz mehmoni aka uka. Cho'tam. Nimaga? Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Lekin ancha yaxshi gapiring. O'zingda yasama. Ha. Qilmayapsizmi u yoq bu yoq. Ha. Bu mani o'zim og'aynim va bu anchadan beri ujus o'yinlarni juda ham qo'rqmasdan o'ynaydi. Va bunaqa uyda kechasi qarab o'tirsam, unaqa ujuslarni o'ynab o'tirardi. Ужас o'yin, What the hell? ужас kino. Granny, Slender, Plender hamma narsani choyni ichiradigan bola Shunaqa. и manga ham ujus o'ynatmoqchi. Bola, man KSdan boshqa ujus o'yinlarni o'ynolmayman. Lekin o'ynashga majburlayapti, xullas. Bu endi mani kanalim. Xullas, hali birinchi majburlagan odamim bu. Xo'p, menga qara. Tushuntir. Keyingisini kommentariyada o'zligi aytib olishadi. Agar Конечно. yoqsa, Qani, keyingi birinchi o'rinda o'yinni yozasizlar. Sizlar o'zinglar xohlagan, ko'rishni xohlayotgan o'yinni yozasizlar. И ikkinchisiga o'zinglar shu o'yinni qaysi bloger o'ynashini xohlaysiz, kommentga yozib qo'ysanglar, biza xudo xohlasa o'sha blogerni chaqirib, и sizlar xohlayotgan o'yinni o'ynatamiz. Ketdi. Demak, Bugungisi o'zim рандомный tanlagan o'yinim aka uka uchun. Ko'ramiz, qani chidab berarmikan? Layk bosib qo'yinglar. Конечно, обязательно. Xudo xohlasa bu yog'iga zo'r bo'ladi. Xullas, voy, bu nima bu o'yin? Nima u? Hell Mart. Bu Ya'ni mart. Yangi chiqqan. 8-mart. Ya'ni ma'nosi Do'zax magazini. Aslida. Aslida, mayli, xohlamaymiz bunaqa narsani. Конечно. Ha, брат ni basharasi menga yoqmayapti lekin. Брат bilan hali ancha o'rtoqlashib ketasan. Senga o'zim играть ni bosib beraman. Xo'p, senga nima kerak? Xullas, boshlang. Xo'p, bu чувствительный. Xo'p, magazin nima qilish kerak? Надеюсь, мне хорошо заплатить на эту работу. Xo'p, man ishga ketyapman, получается, to'g'rimi? Stocking Да. shelves, running the register, cleaning. San ishga qabul qilingansan, topshirgansan. И bugungi sani ishingni birinchi kuni. Ну ладно, остался дождаться автобуса. Demak, man avtobusga chiqib ketaman hozir. Avtobusga ot, ha. Xo'p, man ishga ketyapman. Voy, qanaqa joy bu? Xo'p, avtobus keldi. Ochmaydimi? Последние деньги отдаю за проезд. Oxirgi pulingni, короче, проезд ga beryapsan. Don't forget you pay. Ikkitanga оплатить проезд. Теперь надо найти свободное место. O'tirasan. Oo, kenayi, tez o'tirsam bo'ladimi? Ha, man o'tirmagunimcha yurmas ekan. Shunaqa. Ye, qori aslida. Ma'lumot uchun, sizlar o'ylamanglar, bu hozir birinchi marta o'ynayapti. Даже Xo'p, introsini o'zini ko'rdim, men bunga Ha, o'ynab qara. ko'rmadim. O'tkazmayapti. Qiziqroq bo'lishi uchun sizlarga. O'tirsam bo'ladimi? Bashasi yo'qmi? O'tirsam maylimi? O'tirsam. Mensimayapti taniq hech kim. Mana senga joy, uxlayotgan ekan. Wow. Bo'lyaptimi точно? Biz boshlanishidan shu narsalar ko'ramiz. Yo'g'i, unaqa qilma. Hop, biza avtobusga ketyapmiz. Ishga boramiz, ishxonaga boramiz, ishxonaga boramiz. Чувак, Qani qani? oping? Bajoning qani yoningdagi? Yoqmayapti menga, Bilol. Ko'klar ham yoqmayapti. Ya, ey, ertalabdan скрип bo'lmaydi. Точно? Ha. Yo, to'g'risi. Ha, voy. Hech qaysi ertalabdan скрим qilmaydi. Keldikmi? Bo'ldi, Men mana keldik. Свет. Ha, endi. Ne qochyapsan orqaga? Ochildi eshik. Bor. Muratga rahmat aytib tushib ketdi. Hali oh, do'konda ishim juda ko'p. Hop, mana biz magazinga kelib oldik. Kinoga yo'qolib qoldi. Kino qani? Endi xotirama, hali seni yo'qlab keladi. Yo'q. E? Ha. Kinoya, kinoya, qatuv bering. Telefon bo'lyapti. Как Как странно. странно, может, мне звонит. Kim telefon qilyapti? E, olmayman, пошёл на. Поздравляю тебя, приняли работником Хелмарта. Рад, что ты добрался вовремя. Ну как тебе наше захолустье? Хоп. Я Ola еще не gapni успел berasan. осмотреться. Тихо туда слишком. Men masalan hali ko'rib chiqmadim deyishing mumkin. Bu senga aytyapti, do'konni ko'rib chiqdingmi, deyapti типа. Yo, man уже aytaman. Yo, что-то слишком jim, что-то yoqmayapti. И это прекрасно. За неделю успеешь отдохнуть от шума большого города. Vay! Резкий javobi tayyor. Братом, просто. Ha, demak, dam olasan deyapti xullas. Hop. Ну ладно, приедем к делу. Справа тебе нужно попасть в магазин. O'ng tomondan eshigiga kirasan. И Заперто, извините, но дверь на заднем дворе должна быть открыта. Hop, oldilari manimcha yopiq deyapti. Ha. Orqaniki ochuv deyapti. Hop, понял, Понял, тогда да, перейдем, обойду магазин. Как зайдешь, найди пейджер на кассе, и на него я буду отправлять сообщение, сказал. Короче, пейджер topasan, o'shanga man сообщение jo'natib turaman deyapti. А, окей. В магазине может быть немного грязно, так что возьмите уборку. Magazinga Tozala kirib oladi, birinchi Ha. Ish boshlashdan oldin tozala deyapti. Ha, tushundim xullas. Bo'ldi. Завершить. Qani endi sekin orqa двор ga borasan, oldi yoqiq ekan. Bu so'radim, kim bular? Yo'qolgan odamlar. Ye, hamma kassir bo'lib shu yerda ishlagan. Men bu yoqqa qo'shilsang kerak san ham. Kim bu? Bu bilmadim bu. Kuchuk, kuchuk. Missing, missing, missing. Missing. Hammasi erkaklar. No, f. Contact number. Uf, yuraklarim g'alati og'rib ketyapti. Ro'za Ramazon oyida meni qiynamasang bo'lardi-da. Shunisi bilan Свет qiziq. yondimi ko'chada? Зачем тебе это тоски? Попробуйте снять. Magazin, magazin, magazin. Hop, boyga aytgan peyjerni olar ekansan, senga u yoqdan ish buyurib turadi xo'jayin. Сообщение jo'natadi. Ooh. Hop, qani Mana. bossang, anaqa qilar ekan. Ozgina qon, magazin normal bo'lib turadi. Hamma magazin qonu, to'g'rimi? Ha. Bo'pti bo'lmasam. Ol швабра ni Ha. qo'lingga. Возьми Возьми принял. для уборки. Mana bu orqangdagi narsalarni olib tozalashni boshla. Hop, уборка. Поддержите чистоту. Час ваш обязательно. Garchi har kirib bo'lganda sani обязательно tozalash. Agar tozalamasang, ya minus senga. Oynani tozalaysan. Har 25. bittasi 25 sentdan beradi. Tabni bosib, короче, o'tkazasan. Ha. Да, tabni bos. Hop. Art. Ya, ertalabdan bo'lmaydi. Ishonmayman. Keyin ham bo'lmaydi deyolmayman u. Hozir bo'lmaydi lekin. Yozuvni o'chirasan. Sol. Qarab chiq yana bir atrofga, qattiq ko'rsatyapti. Mana hello. Endi polni artasan. Ha, Nima швабра швабра пол. Pol 5 ta kir bor ekan, o'shani chiqarib ketsan. Nimaga qo'rqib borasan? Ha, qo'rqaman. Chiqmaydi de. hali. Yo, точно chiqmaydimi? Yo'q, hali chiqmaydi. Bu chiqsa aytaman bo'pti. Birinchi Hozir aytganda. chiqmaydi. Hozir только faqat ishlashing kerak, real ishlashing kerak. Hop, ishlayman. Men qulman. Sen ishlaysan. Tozala, bu do'kon saniki. Hop. Nechta bo'ldi? Qani boschi nima deyapti? Bitta qolib ketibdi qayerdadir do'konlarni nari burchaklarga qaramaysan. Yugurib ishlaymanmi? Yugurib elib yo'l. Naryoqda ekan. Мусор. Qani, qani, qani? Ey, tozaladimi? Ey, bir. Bo'ldi. Bu бардак, Ha. Пора отдохнуть. Ertalabdan dam olasiz. Сними замок со служебной двери. Ha. Yo'q. Bu yoqdan emas, bu mana bu yerdan ketasan. Bu emas, bu emas. Mana shu. Yo'q, bu emas, bu yoqqa ketasan. Ha. O'zi mana qarasang, strelka ko'rsatgan bo'ladi. Yechasan. Huh. Ketding. Uygami? Пик qo'ysanmi? Пик qo'ysanmi? Sekin skatni olib. Wow! Uxlasdan turib пик qilyapti-da, kesikroq deyman. Uxlasam ham bo'ladimi? Voy, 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 sezmayapsanmi mana shu hozir mana nimadir? Ha, ko'rasiz. Topadim, man ko'rib bo'ldim shu yerda o'zi kimdir o'sha yerda turganini. Voy, ana! Kim bu? Baq! Qarta, kalash scout olamiz shu payt. Daq, Tak! Tak! O'sha Santaris пик deyiladi. Yo'q, qara, man Bor. hozir. O, kim bu? Odam bor-ku. Yo'q, San oka bo'pti, man uxlashing ketdim. kerak. Uxlashing Yi, kerak. man qanaqa uxlayman bunaqa joyda? Uxlamaguncha keyin kun boshlanmaydi. Yo'q. Брат, Ey, qochdi. Qochsa qochadi. Kechqurun uxlatganda tepangda qarab turadi. Bu men edim desam. Zinan, ha, лестница ni o'g'irlamoqchi edi, kispirish. Bo'ldi, eshikni yopib, sekin narsani beraver. O, pechkam bor. Ha, sekin. Ha, endi tanigaling. Bitta o'ynaymiz-da. Ye. Man o'ynab olganman ularni hammasini. Контрольный точка. Xo'p, что телефон звонит. Xo'jayining sanga qilyapti. Sekin borib gaplash, nima gap? Телефон звонит. Списки. Hop, Ha, mashinani yig'ib ham yurish kerak, to'g'ri. Примечание на будущее. Не разбавиться заметками. Nima bu? Не Не раз. разбираться заметками. Лучше собрать их все. Tashlab ketma mana shunaqa заметка larni. Ha. Hali ko'p o'yinda chiqadi. Что Можно на kerak. доске комнаты отдыха. Doskada ham bor ekan. Ha, короче, bir-biriga anaqa qilib ketar ekan, намёк berib ketar. Намёк berib ketar ekan. Ha, mana shu yoqqa yig'ilib boriladi. Doskaga mana shu to'ladi oxiri. Заметка. Yo, birinchisini topding. Bo'ldi, endi borib eshikni yopib, eshiklar bitta подсказка, bu yerda, короче, o'yinda eshiklarni yopib yurishing senga foyda beradi. Ochiq qoldirgan eshiging senga katta minus keltiradi. Так что eshiklarga ehtiyot bo'lishing kerak. Hop, nari eshikdan chiqasan endi telefonga. Mana To'g'ri, заметка lar bor. Ha, заметка lar обязательно. Uchinchi заметка. Uch ekan bu, ikkini Ой, topishing kerak. У меня всего два вопроса. Кого нельзя впускать и что будет за нарушение правил? Если, например, намахить клиенту или пустить того, кому быть здесь Не положено. любитель. Любопытно. Och eshikni. Ha, shu yerdan Ha, ochaman. Mana ochasan. Uh-uh. Qulfni ochasan birinchi. Endi eshikni ochasan. Gaplash. Hop. Ну как Давай, удалось давай, спасти? давай. Hop, yaxshi uxladingmi? Сойдет. Hop, могли бы поставить кровать поудобнее? Voy, deskilar. Я сойдет, ertalabdan. Ha, ishlayman. Вот Вот это правильно настроение. Ладно, перейдем к делу. Запомни Ладно, основные перейдем правила. К делу, запомни основные правила hamma. Первое. Birinchi qoidalarni Ha. o'rgan, eshitib chiq deyapti, senga o'rgatyapti Hop, qoidalarni. Днем продаешь клиентами товары, Ha, суммы держишь магазин в чистоте. Hop, ночью следишь за порядке и не пускаешь всякий сброд без веской причины. Ha, причина siz odamlarni kech qolib kirgizadi. И третье, и в коем случае не покидать. Короче, nima bo'ldi? Nimadir bo'ldi. Eshik jimirladi. Nima? Bolani o'zi miyasiga beradi kuyovda. Nima unaqa? Hop, men okey. Bola qo'rqib ketdi. Сходи склад за товаром. Bo'ldi, man eshikni qulfladim. Ha, davom et. Короче, san склад ing bor, shu склад dan уже sekin tovarlarni tashishni boshla. Hozir san do'koningda hech narsa yo'q. Mana shu склад ing. O, qor tozalatgansan. Tab ni bosib, qor tozalatgansan. Ye. O'yindan ekan u ovoz. Eng qizig'i o'yindanmida, rostdan ham. Qorni tozalab склад dan aql. Yo'q, hozir yopma. Yopib ketasan ko'primi? Ha, ko'ryapsan? Ko'ryapman-da. Ha, uzoqda. Ha, nima u? Garri Potterdagi anaqaga o'xshaydi. Hatto bor. Ha. Hagrid bor. Да. Qori tozala. Huh. Bo'ldi. Bir Склад ga kir. Qani bos, nima yozibdi, o'qi. Ha, возьми коробку чипсы, пакет со склада. Chips olar ekansan birinchi bo'lib. Ikki qo'shsanmi? Да. Хоп, каждый день сюда Сюда доставляешь новые коробки товаром и полок в супермаркет. Короче, har uxlab turgan paytingda yangi tovar kelgan bo'ladi. Sen har kuni uxlab turasan, chiqib yangi kelgan tovarlarni joylashtirasan, tugaganini. Hop, birinchi ishing chips, короче. Bularni o'zini ряд i bor. O'shani ряд iga qarab qo'yasan. Suvlarni o'zini ряд i, chips o'zini ряд i. Nechta qo'y? Hammasini to'ldir. Mana shu, короче, paneling to'lishi kerak, ha, tegin. Bo'ldi. Buni мусор ga tashlaysan коробка sini. Короче, birinchi kun мусор, orqada мусор. Ha. Tashlab, kerak. Hop, nima deyapti? А что, вы еще по-моему? Anaqa bir. Yo'q, bu kerak emas. Mabodo qo'y. Ana. Yey! Sekin sekin boshlanyapti. Хлопья mi? Хлопья, ha. Oyna yoqmayapti. Ya. Mana bu ikkinchi ekranga qarab aytaman, boqil. Ha. To'ldir. Ye, to'lib qolibdi bular yo'q edi. Yo'q, bor edi. Sandan oldin ishlagan odamniki. Мусор. Выброси мусор контейнер. Yopiladi hozir. Yo'q. O'ynab ko'r, screamer bo'lmaydi hali. Aldoqchi. Yo'q, hazillashdim. Hazillashdim. Bo'larkan. Kim bu? Nima qilyapti? Nima qilyapti sanda? Bor, nima gap, nima so'z? Yo'q degan. Tualeting ekan. Uh-uh. А-а. Этот срач я убирать не буду. Bu yoqni tozalayman debdi. Bo'ldi, endi sekin eshikni yopib, склад eshigini yop обязательно. O'g'irlab ketadi. Kim o'g'irlaydi? Ya. Bo'ldi, mana bitta ham yopib, sekin qupla, qupla, quplasang o'zing yaxshi. Ha. Bu yoqni ham quplab qo'y, kerak emas senga. Bo'ldi, ishni boshlagan payting senga eshikni kerak emas. Главный eshikni ochmaysanmi? Главный eshikni och knopka bilan. Open qilib qo'y, o'g'irib. Ko'rinmas. Bo'ldi. После поворота таблички начинать свой Клиент начнет проходить в магазин. Garchi qanaqa o'rgandan keyin anaqa qiladi. Xo'p, kvotani qarchi bajarishing kerak. Bir kunda senga belgilangan kvota bo'ladi. Xo'p, kvotani bajarmagan paytingda bu seni, короче, og'ir ahvollarga olib keladi, garchi o'lasan. Biz magazindamiz. Hop, nima bor? Sigaret Zametga bu. ikkinchi. Big Apple. Hoji aka, hoji aka, sigaretlarni hoji aka. La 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 la. Magazin. Мусор. Мусор mi? Orada yo'q, orada tozalik ham qarab turishing kerak-da. Мусор yo'qmi aka? Oynalarga. O'g'irlamayaptimi? O'g'irlar ham lekin qizig'i bo'lishi mumkin. И? E, o'g'irlamayapti, kassaga ket, o'g'irlasa o'zi O'g'lisi. O'zi chopadi. Odam keldi. Salom alaykum. Mana заметка bo'lgan ekan mana bu yerda. Mayli, hozir. Qani? Ha, Hop, buni ber. qanaqa uradi? Hop, bos. Mana bu yerda tit qilib o'tkazasan. Mana o'zi urib Hop, ketadi. Pick up. Возьмите товар, после kassa, ha, kassadan сдача qaytarasan. Boshlari yoqmayapti, сволочь. Mana. Короче, сдача ni to'g'ri qaytarishing kerak. Xato qaytarsang, minus, ha. Paketga sol. Ha, ikkinchisi. Bo'ldi. Nechi pul berdi? Ko'r. Hop, всего 4 dollar bo'pti, san 5 dollar qilibsan, сдача 1 dollar berar ekansan. Bo'ldi. Iya. Qaytarib olishmi? Местные жители довольны, приветствовали. Главное, не грубить. Ага. Ha, короче, klientlarni anaqasi zo'r bo'lsin. Yo, 1 dollar qaytar. Hop. Nima edi? Да, сегодня Ноги, первый да, я всех вокруг лицо знаю, а вас не знаю. Sol beribdi, san Да, я yengilsan сегодня albatta. Первый. А как Слава? Yaxshi. Чё? Урок, что вы имеете в виду? Это угроза? Не. Ha, aka, hop dagin. Ha, bo'ldi. Keyingisi. Opa keldilar. O, Opala. Mana. Albatta. Pivo? Pivo. Pivo? O, Ichasizmi? Nechi pul? Сдача yo'q. Сдача yo'q. Bo'l, paketni ber, paketni ber. Bo'ldi. Пакет кассу рассчитать. Ha, Ha. пробел ekan. Yo! Yo'q, qolibdi yana. Damn. Orqa oldiga qarab turish yaxshi o'zi uchun. Ja orqaga emas. Hop, 2 dollar, 2 dollar bo'ldi, пробел. Nima, сдача bermayman. Сдача bo'lmasa yaxshi senga. Yi, maymunmi? Ye. Uzr, uzr, uzr. Yi, bo'ldimi? Nima deyapti? Kekka. Xobalas. Uni ko'proq narsa olsa bo'lmaydimi? Kir bo'lib ketibdi, tozalamaysanmi? Shuni aytaman-da. Tam bo'lmasa, bular tanlab turguncha. Ko'p kir bo'lib ketishi ham yomon. Tozalaymiz. Toza. Yi, basharami? Voh. Qara. Bashara ko'z, burun, og'iz. Ha. Aka, Tozala, supurib yuboring. tozala, tozala. Yevrey. Qaraysan. Ko'payib ketsa ham bo'lmaydi anaqa narsa. Tozala, kutadi. Точно kutadimi? Ha, kutadi. Nima qiladi? Bo'ldi. Endi oynani artar bitta. Ha, rostdan ham bashara ekan, ha. Ha, e'tibor bermagan ekanman, bashara ekan rostdan. Artar ekansan. Demak, buni tozalash kerak bizga. Mana, bu yoq hamma pul. Assalomu alaykum. Pivomi? Basharangiz qursin. Сдача yo'q. Ye, turqiz. Kinoya, kinoya. Ye, bunaqa narsa sotmaymiz biz. Anaqa-yu, sendvich noni. Ha? Сдача yo'q. Сдача yo'q. Ashul. Endi tozaligiga qarab chiq. Ha? Ye, aka, siz oludingiz-u. O'ynab tozala. Nimadir ochildi. Zo'r joylari hali bor. Birinchi kunda просто ozgina yengil. Assalomu alaykum. Quvvating qancha bo'ldi? 2 dollar. 2 dollar Ha, bitta qolibdi. olsam. To'g'rimi? Ha, Bitta брат klient bilan hozir hal bo'ladi. И, что-то aka дохуя narsa olyapti. Нормально. Uzr aka, bashangizga tiqib yuborardim salom. Сдача yo'q. Сдача yo'q. Mashallah. Quvvatda bajaradilar. O'shanga ekan. Ortiq Ha. bola, ha. Yo, akam ko'zi. Telefon Telefon jiqiladi. jiqiladi, bir Ha. jo'nab borib. Сдача yo'q aka. Mashallah qilib. Mana bu yerdan chiqib gaplashib. Ish paytida chalg'itib qoldi. Ha, isqir. Поздравляю, выполнил свой первый квоту. Tabriklayapti, ko'rib o'tiribdi Это было kamerada несложно. Kamerada Bunaqa ishlar bizga chiqara taqsir davomimiz. Вижу, мне попался свободный. Способный малый. А, yaxshi братишка topildi menga. Братишка topildi. Ha, cho'tayapti. Ha, Birinchi kundan zo'r ishlayapti. To'xta, to'xta. Пароль для выхода 1 2 3 4. Запомнишь? Да, это 1 легко. 2 3 4. Ha, o'qi, bu yerda hozir kerakli gap aytyapti. Да, это легко запомнить. Вот это славно, пойдешь? Программа security cam. А, А, сделай первое дело, убедись, что работает. Что надо? Baqirdi rosa. Bo'ldi, zarsa. Boq. Senga, короче, kamerasini kodini berdi. Bo'ldi, yopib qo'y. Qulf, voy, qulflamish. Assalomu alaykum deb kirib kelib qolsa ish payti. Ha, bu anaqa kamera, mana ochib ol. Kodini terib, Mana. Jo'natdi. Halol ishda. Ha. Tez, tez, tez. Maymun, давай, qoch. Va, voy, voy, uzr, uzr, uzr. Push, adashibman, adashibman. Voy! 2 dollarlik narsaga 100 dollar. 98 berishing kerak. Bir 90 98 da bo'ldi. Yo, 98 dollar chopib. Bu yerda shunda turib yuborardim. Kamerani birinchi ochib olgani yaxshi, lekin maslahatim buni qo'yib turib. Security camga kirasan, ko'rib chiq. Bor, tekshir. Ha? Tekshir. Hozir. Kamera bekorga emas. Hech tushyapti, odamlaring ham tez tez yo'qot. Bu yoq taraf emas edi. Valla qochib ketdi уже. Hech kim yo'q u. Surib qoldi. Касса везде. Ладно, я не буду, всё добро. Bo'ldi, yop do'konni endi. Kech tushdi. Knopkani bosib yop. Ana uni o'g'ir bo'lmas ekan. Ha, ночь da, короче, ночь da ham smenang bo'ladi, lekin просто odam kiritishing mumkin emas. Endi bitta tozalikka qarab chiqasan. И ko'proq kamerada o'tirishing kerak. Ko'proq emas, bir-bir kamerani tekshirib turishing kerak. Urma stolimga. Ночная смена. Ночная, вы обязаны делиться порядком и разбить с ночным посетителем. А контроль порядка приведет к успешно завершить смену и должны Yo? Или выхода за пределы магазина ночью. Do'kondan, короче, umuman chiqmadi. Hech qaysi ichidan ko'chaga chiqmadi. Seriallardan qo'rqyapti. Bo'ldi, kamerani ko'rib o'tirdi ortda endi. Uf. Hech kim yo'q borsam, ha? Ha, okey. Gaplash. Hop. O'qi. Ночью посетитель. Ночью может напросить название гость, решать, вам пускать или нет. Обращайте внимание на стороны в том, что слышите, видите, что kameradan ham ko'rib ko'rishing kerak, asl basharasi ko'rinadi deyapti. Masalan, hozir ko'zingga odam ko'rinsa kamerada, pul ham beraman deyapti. Xato qilsang, mana odamni bo'ylab kirgizganing odam bo'lmay qolsa, mana kim bo'ladi. Endi gaplash, u yog'i o'zingni xohishingga. Bashar yoqmayapti. Kim bu? Полин, я местный, сводно закупался здесь, помнишь? Йо, man Duda, siz tanimadim. Ну как же помнишь, я покупал эти чипсы, пиво, да? Ну, пиво. Hop, man eslolmadim xullas. Keyinchi, hop. Nima deyapti? Если пустишь меня, я дам 5 тебе dollar beraman Hop, deyapti. пустить, ладно, Hop, говорил. deyishing А, mumkin. что мне не нравится? Прости, не могу. Погоди, кое-что проверю. Endi bu kameradan ko'rib ko'rishing mumkin asl basharasini. Tekshiramiz, a bitta. Tekshirib ko'rsang ham bo'ladi. Bu пока odamga o'xshayapti lekin. Nimasini tekshiradi endi bu yoqda? Nega turib qoldi bu? Ye? Nimadiring sindi? Mis. Eshiklarni qulflaganmiding? Anavi eshiklarni qulflaganmiding? Ochiq qolsa. Qulfi. Bo'pti, mana buni xalqi bor, брат, nima? Кто это? Boshqatdan gapiradi. Не понимаю такого. Boyagi joyga yotqizib. Endi bu yoqqa Ya, xohlagan что мне не нравится? qayda Прости, xohlasang не kirg'iz. Yo'q, man kvotamni to'ldirib bo'ldim, kerak emas menga. Чё, ты Yortiqcha. Прав, да, я подумал. Это уже не моя проблема. Bag'ri toshdek qirg'iz, sen nima qilarding? Yo'qol. Aylanib chiq do'konlarning orqalarini, nima bo'lyapti, nima qo'yapti. Uf, yuragim og'riyapti. A плюс bitta narsa aytaymi senga? Ha. Bu yerda hali anomaliya ham bo'ladi. Anomaliyalik topshiriq ham bo'ladi ana shu do'koning ichida. Anomaliya jinnisi bo'lsa-da. Aka, tinch, birinchi kun. Aka, Ha, ana. Anomaliya. Ana. Demak, bu 100 talik boyagini kirg'izish kerak edi. Eh, Sog' odamni jo'natibsan. Mana undan sog'lab ol. Mana kamera ham vijillashib ketdi. Endi o'zing bilasan buni nima qilishni. O'zi Bashara ham. Ha, Tuk tuk. Ha, bu boyagi mana. Ha, boyagi-ku. Ha. Что ты? Что ты? Снаружи, Что а ты я dedi. внутри. Кто ты ham emas. Что за бред? Пусть. Ha, ладно. Bu jigar bu. Kim olib kirib qolamiz, a? Ha, ana. Понятно, отъебись. Отъебись. Так могу минут. Всё. Молодец. Это desa bu. O. Topib haydagani uchun ham qanaqadir plyus kvota bor ekan. Deng La la yotdi. la. Sabra. Tozaliq. Toza hamma. Keyin deyman. Qotdi-ku. Контроль точка ya bu hozir qo'yibdi. Дождись рассвета. Bu kutib tur yog'im. Ana. Ana. Ya bolalar, ancha kamera kerak emas senga. Qani bos. Manimcha. Nima dedi? Проверни. Ha, yop endi, bo'ldi, do'koning yopildi. Endi yopildim. Endi Nechida qani bos ishlaymiz endi? Biz o'zi? Sen noch ishlaysan. Orada manimcha обед gacha qolib olsang kerak. Inshaalloh. Och eshikni. Точно uxlaymanmi? Ha, bu uxlashga mana bu eshikni ochib chiqib ketaverasan. Ikki qilish. Yopib qo'y eshikni, ketding. Kimdir o'tib ketdimi nima? Yo'q. Voy, shunaqa qilib ikkinchi kunga ketasiz. Hozir bitta uxlab turib. Siyib chiqmayapmi? Yo'q. Siyib chiqaman. Balki sen ham monstrsan. Ye. Balkim. Men chiroqqa qulaman. Lekin ikkinchisi anaqa topmadim-da. Ya bo'ldi, уже o'tib Topinglar. ketdi. Topolmaysan. Nega? Yo'q, tur. O'zi turgan bo'ladi, turgan bo'lsa, o'g'risan keyin. Hozir hech narsa chiqmaydi, to'g'rimi? Yo'q. Yotishing kerak. Bo'ldi, unda topib olishim kerak. Mana заметка. Ha. А, поздравь. Topding. А, что он будет все видеть и все знать. Голос ощущается так, словно он раздается прямо у тебя в голове. Создать. А. Okey. Videoni shu joyda tugadi. Like bosib obuna qo'ying. Qilasan bo'ladimi? Bo'ldimi? Ikki. Bo'ldi, Bilol. Ketdi. Endi Ha, boshlandi. bo'ldi. Endi boshlandi. Uf. U просто u ko'rib chiqishadi. Начну рабочий день с уборка снега. Qor tozalashdan boshlayotgansan. Ana. Juda bo'ladimi o'zi bu o'yinni, Bilol? Ha, voy. Уже o'ldirishing kerak edi. O'ldiramanmi? Qanaqa o'ldiraman? Beradi o'zi оружие. Tozalab hammasini. Ha, o'lik chiqib keladi hozir. Ko'tim qichivyapti-yu. Yo'q, bu yerda o'liklari. Zo'r ko'rsatmaydi. Dollar, dollar. Chiqadi. Надо проверить. Yangi tovarlar kelibdi skladga, endi ko'rib chiqargansan. Hop. Hayotda ham shunaqaman, bolalar, esda-chu. Hamma joyga mana shunaqa qarab yuraman. Вот чисто. Заметка Создать печь. Ana. Hop, создается nima? Создается впечатление, что товары тут не производят. Остальные возвращаются на место. Каждый день из коробки без дач, подписи и накладных. Это под Это не поддается Рационально. Aha. Bo'ldi. Hop, nima kelibdi bugun? Mana pushti коробка. Соленый kelibdi. Tuz. Voy, endi. Borib qo'y. Bo'ylama, bo'ylama. Uh-uh. Nimaga yo'q? Ha, kirib ichkaridan ochib chiqishing kerak. Qayerdan ochaman? Mana bu yerdan ochaman. Och. O'zing. Voy. Ha, Konserva? Konserva, to'g'ri, bo'ldi. Bo'ldi, tashlab. Заполни товаром 5 ta. Ha, to'ldirib chiqasan полный, yana oltinchi. Hop, 8. 8, 5 dan 8 ga сигнализация звенит, раздражающе и сводит с ума. Но даже без дыма, будто что-то чувствуешь. Может, это сигнализация и вовсе не пожарная. Mana tushundingmi? Yo'q. Kerak emas narsani qo'yding u. Nega? Ha, yo'q, открыться, yo'q, открыться qilma. Ichkariga kir, yana yangi tovar bor-ku, o'shani qo'y. Bo'lmasa minus quvvati bo'lib ketasan. Xotin. Nimadir tushib ketdi. O, qara, mana bu qizil narsa yo'q edi, pivo qo'y. Хлеб ing yo'q, yo'q narsalar yo'q. Qo'yib chiq hammasini. Pivoni joyiga qo'ydingmi? Alkogol, ha. Alkogol, ha. Hop, хлеб ing yo'q. Odamlar keladi, хлеб ing yo'q ekan deydi, minus quvvat qilib ketadi. Хлеб birinchi. Хлеб. Хлеб ga qo'ygansan, хлеб qo'ymagansan. Qo'y. O'zi bor ekan, ko'proq bo'ldi. Tepaga birinchi. Bo'ldi. Хлеб tashlab, endi bitta sklad ko'rib chiqasan, boshqa narsa yo'qmi? Bu yoq tarafini ko'rib chiq, oxirlar bo'ldi, yo'q, hali yana Ya, o'zi yozib qo'ygan ekan-u, aqlashni. Hali kundan kunga ko'payapti bu yoqda narsalar. Ha, bakali хлопья ham bor. Хлопья ham bor. Texnika g'azna. Non qo'ydik, Konserva. Konserva qo'ydik, Ha, alkogol qo'ydik. Орешки. Орешка qo'ymadik. Да, закуски. Bo'ldi, shu bilan ishing yopib ketaverasan. Benzin tekshirib qo'y, qanaqa, nechi foiz. Ha, buni ham Ey, ko'ramiz. qolmabdimi? 5% qolibdi, o'lasan. Buni ham to'ldirishing kerak. Закуска midi bu? Ha? Да, mana shunaqa. 5%. Hop, эта модель начали выпускать только в этом году, но конкретно этот генератор выглядит так, будто век отработал без перерыва. Про местный персонал можно сказать то же самое. Короче, bir asrdan beri bez to'xtovsiz ishlaganga o'xshaydi. Bir fonaring bor ekan. O'zim ham endi bildim. Ey, bu o'chadi-ku bu. O'chadi endi, o'chgunga chiqibsan. Endi o'chgandan keyin o'zi xo'jayining telefon qilaman. Bo'ldi. Eshiklarni quplab boshlayver do'konni, ochilar do'konni. Yana boscha bitta. Qani boscha. Bo'ldi, ochilyapti eshikni. Ana. Заебись. Ya, Заебись, hozir yana да. qaradi. Bu jalla. Ey, biz voqli qarab qo'y. Voqli IQ ishlatib qo'ydik. Ey. Топливо кончилось. Поищу канистру на складе. Ha, skladdan benzin topar ekansan. Ana senga anomali bor yo'qmidi? Bor edi. Зажать. Oh. Oh. Oh, hamma shunaqa qiladi benzinni. Oh. Oh. Qo'y endi. Связь генератор питания. O'chib qolsa deyapti. Qarab turishim kerak. Ha. Qo'y. To'plama qo'lingga. Voy. $93 degan. Ha, yo'q, san quymayapsan hozirgacha. Bo'ldi. O, давай. Давай. Давай yana ozgina. Ana. Obbala. Do'konga qaytdi. Endi eshiklarni yopib, kassetani boshladi. Звонок, какой он делал? Я ведь только запустил. Nimadir bo'ldi. Qulab eshikni. Telefon chalg'yapti. Ha. Hozirgina yoqdimu, qanaqa qilib telefon kelyapti deb. Я так понимаю, генератор заглох. Хоп. Топливо кончилось, нашел канистру в складе. Да ну, откуда ты про генератор? Qiziq. O'zini do'koni bo'lgandan keyin biladi. To'g'ri. Скорее всего, у генератора бак протух. Bak проходился. В этом случае хорошо, что ты сумел разбираться, что это повторилось, советую обновить генератор. На компьютере найдешь особую программу Shopify'dan xarid qil. Ты можешь услышать обновленный магазин за свою наличку. Я должен тратить. Yo, o'zim yonimdan remont qilishim kerakmi deyapti. Короче, generatoring, короче, ahvoli bir ahvol ekan. Nima deysan hozir? O'zini shovqiniga o'zi qo'rqib ketadi bu. Nima chillayapti? Stuling jing'illab anaqa qilyapti. Спасибо, я должен тратить лишний. Nima deysan? Qaragin. Nima? O'chadi. Bulutlarni. Atmosfera Спасибо. deyapti. 10 dollar berdi. Ha, anaqaga pul berdi. Generator yengillashingga. Pul bering deyman. Generator yengil endi. Masalan, o'chib qolmasligi uchun. Hop, shop plus generator sotib olasan bitta. Birdanmi? Ha. 10 dollar berdi bizga. Ha, 10 dollar. И nima olishing kerak? Pastroq tushirchi. Мусор, стеллаж, касса, chips. Choy chaqasan. Kimdir berarmikan choy chaqa? Qaysi biridan olgan yaxshi? Men choy chaqa olgan bo'lardim, misol uchun. O'zingga. Lekin eshiklarni qulflash ham kayf. U ham lekin kerak narsa. Benzin olish kerak. Benzin yo'q sani. Hop, benzin mana benzin sotib olamanmi? Hozir bu qo'yib olding, endi benzin zakaz qilishing kerak. Qayerdan qilaman uni? Mana. Ha, nechta? Nechi bo'lagan? Ha, Ikki ikkita dollar. bor bo'ldi. Doska nimaga bizga? Doska kerak. Qovur, maslahatim. Qovur. Doska hammi? Ha, sen menga ishon. Nechta? Qovur, oltita qil. Ha, Qil, oltita. Ha, bo'ldi, bos. Bo'ldi, bor ol endi. Hatto keldi. Заметки. Хоп, компьютер здесь какой-то странный, работает даже без света, будто подключен к беспроводку. А система на видео, например, иногда показывает то, что глаза не видно, что техники не иначе. Kameraga bitta qarab qo'y. Aka tinch. Bir qarashda ko'z ilg'amaydi. Bir qarashda ko'z ilg'amaydi. Do'konni och endi. Hop, narsalar qayerda? Ha, ha, borib olib kelar ekansan eshikni ochib bu yoqdan. Ha, zakazlarni tashlab ketdi Yandex. Oltita dosking yana qiyin. Bo'ldi, endi do'konni ochsang bo'ladi. Ochildi. Bo'ldi, endi kassani Bilamiz. Taxta nima kerak bu? Birazanda. Shunaqa kerak bu endi taxta. Besha qo'yibdi. Juda basharasi g'alati. Kameraga ham bitta qarab qo'y maslahatim. Zametkada ham aytdi-yu, kamerada ko'rib turish yaxshi, ko'zi qanaqadir kamera странный ekan. Odamning ko'ziga ko'rinmagan narsani ko'rsatyapti kamera deb bekorga aytmadi. Hijoblar yo'q. Hijobli emas. Qanani? Uxlatib ketdimi? Ha, Yo'q. Yotdi kastingani. Ke, qani? Qani, assalomu alaykum. Mana. O, уже ikkinchi kundan prolar уже. Tat tat tat. Ha, 30 sent. Shundan. Sharf ekan. Sharm. O, огурцы. Nechi pul? Hop. 240 beradi. Bir, ikki, bir, ikki, uch, to'rt. Tayyor. Bir, ikki, uch, to'rt. Ey g'allama. Ko'rdingmi? Ey g'allama. Art. Ha! Art, art. Wow. Damn, bro. Gaddamini. Ne unaqa bo'ldi hozir? Kim u? Nima bo'lyapti, bo'lyapti? Men tushunmayapman bu. Ozgina art. Nima bo'lyapti? Kimdir chichyapti. Ne kulyapti bu? Suvchi aralar. Nima deyman? Mana shu yugurdi. Ha. Kelib chiqadi bu. Odam emas. Hozir nima qilay buni? Просто sotasan san ishing, shu ishlarni sen qilolmaysan. Nima qilyapti anavi? Ani ko'rdingizmi o'rgili? Qanaqa yugurib keldi? Ha. 60 mi? Deyilib davom mana. Ha. Nima tilda gapirdi Товар hozir? Выглядит подозрительно. Я уверен, что он вредил для детей. Если мой ребенок с полки. Здравствуйте, я проверяю товары на полках. Сочувствую вашим детям. Гаража за товаром, гаражик. Sog' bo'lasiz. Ne unaqa dedi? Siz gaplashingiz keladi bo'lsam. Aytingchi. Manimcha чуть qo'y narsa otdi. Sen yaxshida kvotangni bajarishing kerak, ozgina qolib qo'yish kvotangni. Voy opami? А подвал так остается закрытым. Podval? Подвал? Какой еще подвал? Qanaqa podval bizada? Bizda podval yo'q-u. O'shada центр. Mana shu kichkina. Lamoylabdilar xulos bular. Шутка история. Kimgadir o'xshataman shu opani. Kim bu? Bilmayman. Beatrismi? Qaysidir? Bezlashdi. Bilmadim, nima bo'lyapti bu yoqda? Assalomu alaykum. Kirjaytim. Qorong'i tushyapti o'zi, tezlash. Voy, сдача siga qaradingmi? Ha, Qaramadim. qaradim. Noto'g'ri beradi. Nima bo'lyapti bu yoqda? Tushunmadim. Keyin проходить к концу, пора загрузиться. Ya, yo'qma hozir ye. Ha, oxirgi заказ mi? Mana shumada, ha, mana shu edi. Voh, Jek. Что-то такое, aka. Voh. Voh. Iftorga bitirdi sekin. Mana, sog' bo'lasiz. Lekin endi orqalaridan eshikchani yopib qol. Bo'ldi, endi sekin bitta tozaligiga qarab, do'konning atrofiga Nima? qarab, подождите ночной смене. Qorong'i tushishini kutyapti. Qorong'i tushishini ko'rib, tozalik Otma. tozaligiga qarab, ha, kontrol точка bor. Hop, mana tozalik. E? Kassang jiring'iladi. Kimdir keldi deb. Bildingmi? Kimdir Ha. kelsa tiring qiladi faqat. Ana, E? anomaliya boshlandi. Oy, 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 suv ichib hozir. Ye. Аномалия угрожает целостности Аномалия Элмерта угрожает и целостности безопасности его сотрудников. И yo'q narsa yo'q. Achigan go'shtlar qo'yib ketadi. Sen ularni ertalab kech tozalashing kerak. Aroqli kelib, Turna. achigan qog'ozlar yozib, bu endi boshlayapti dedim. Ana. Senga. Ana. Эх, Ana. Короче, senga maslahatim, yordamim, och, anaqa qil. Fni bos. Mana buni взять qil. Nima qilay? Tashor. Qayerga tashlaydi? Ol, olib tasha, olib tasha, olib tasha o'tdan turmasin. Tor paketga. Mana shunaqa qilish kerakmi? Yo'q. Garchi свет o'chib yongan joyda nimalar bor? Bor, turma bu yerda hozir. Voy, put-putingga hozir. Aylan, aylan, do'konni turma bitta joyda, turma, hozir ko'ting arib ketadi. Bekin olsam bo'lmaydimi? G'illi bosh yo'q, bekinishing, bekinsa ham o'ta. Mana bu yerda pirillayapti, qidir. Mana pirillayotgan joyda nimalar bo'ldi, olib tasha. Qidir, qidir, qayerda свет pirillasa, o'sha yerda nimalar bor. Mana yana turib qolibdi mana bu. Buni nimadir yo'q, buni tashlab yuborish kerak nimadir qilib. Bor, bu yoqdan borgan, взять qilmasdan aniq. Böyle kasset turibdi faqat. Bolaqa yo'qot. Xuddi urib. Chaqaloq yig'laydi. Eng yomon ko'rgan narsam mana shu chaqaloq yig'lashi. Lekin baribir свет o'ynayapti. Свет o'ynayotgan joylarni yo'qotishing kerak. Yani devorlarga qara, yozuvlar yozib ketgan bo'ladi. Qonda. Baribir hurmat. Yaxshilab qara. Voy. Dar ishonib ko'tinglar ketasiz o'ynayapsan. Ha, o'chir. Voy, qara, nimadir ochildi. Bunaqa tez o'ynaysan, sekinroq qil, sekinroq o'yna. Спрятаться qilma. Tushunmayapman. Yur, yur, atrofda yurur, to'xtama, yurur. Arvoh yurgan bo'lishi mumkin. Haydashing kerak san fonar bilan. Mana ana ketdi, qochdi. Qara, yana fonar yonyapti. Yo'qot tez. Asta свет pirillasa, o'sha yerda demak anomaliya bor. Mana bu yerda ham pirillayapti свет. Qara. Mana холодильникga go'sht tiqib ketibdi. Ertalab shu bilan qolib ketib kimdir sotib olsa, qazoyin chiqib yopilib ketadi. Mana bu yerda ham свет pirillayapti o'rtada, o'rtada. Qotyapti. Ha, точка da qotyapti kontrol. Bo'ldi, yaxshi bo'ldi. Anomaliyadan o'tib oldik, a? Eson-omon o'tib oldik. Qiynaldi. Endi maza, voy, maza qilib uxlaysan. Hech narsa bo'lmaydi uxlaydigan payt. Mana. Uchinchi kun уже. Yaxshi ketyapmiz-a? Ikkida shuncha narsa bo'ldi, uchta endi. Oldin tursa ham уже hayron qolasizda. Ночной рабочий день, сборка снега. Yes. Alo. Qara, qara, bir xil hayot bilan. Voy. Hop, mana har doimgidek. Hop. Skladga kirasan. O'rgatmaydi. Yo'q, o'rgatish qiyin masala endi. Ana uni to'ldirsang bo'ladi, benzining bor. Nima kelibdi? Ko'r, yeng kelgan narsalarni. Aqlanch- Garderobga garderobga. yo'q edi. Yeng, mana. Bu paka bor ekan garderobga. Aka молодой ekan. Endi o. Завет, разбить стекло случайный пожар, ну, конечно, пожар здесь не меньше из проблем, но в случае реальной опасности это единственное, что здесь можно использовать для защиты. Ha! Shunday paytda ishlab turilyapti. O'ldiramiz hali. Ana keyin maslahatini To'g'ri. to'ldirib qo'y. Sakkizga. Nimalar bor? Benziningni. Sabr 8 bosib. yetadi yo'q hali. Ha. Bor hali yarimta. Yana nima kelgan? Ko'r, chipsing bor, oreshking bor, viski. Viski. Visking yo'qmidi? Viski, kola, королева танцпола. Mana, mana, mana. Ha. Voy, ko'p ekan u. Yo'q, bular hammasi pivo de. Pivo, pivo. Yo'q, bir xil. Ha. Jack Yo'q, Daniels. Bo'ladi. Tashlab. Yo'q, Nimadir kamayib qolgan daryoda. Let's go. Lekin anu paketning ichida achigan go'sht yotibdi hali ham. Ijala. Ana malani, o'shancha svet pirillayapti tepada. Buni nima qilish kerak? Ana mala qolib ketsa, shu pirillab turaveradi svet. Kimgadir qo'yib bonusga beraverasan achigan Voy, go'shtni. nimadir qilish kerak edi endi. Nimadir qilish kerak, olib chiqib muzirga tashlash kerak edi o'zi manimcha. Qani, yo'q, oldirmadi-da. Ha, oldirmadi ham, Ne? tashqariga. Ha, bu nima deyapti? Ha, ana. Hop, ночью магазин напоминает фантомом, Boyagi. Духами причина аномалии. Будто пытается проводиться в магазин из того света или из другой измерения. San bo'lmasang yutqizar ekanman, jigar. Aytgancha nimalar kirib. Ha, qani tekshir, ana. Endi boshlangan ekan. Bo'ldi. Kirdim. O. Boyagi sevimli oynang-ku. Benzin. Nimaga ko'tar? Yoqormoqchimizdan do'konni. Bo'ldi, hamma joying toza. Eh, sanga nasib qilgan ekan, vrachga buyoqqa. Maslahatda xohlasang kamerani ham bitta ko'rib chiq. Bir botgan bo'lsa o'g'riliklar. Ne hech kim ko'rinmayapti. Uy, Bo'ladi. Bo'ling. Aha. I? Ye. Mana qanchagan gol ketdi. O'ziga o'xshagan. Ye. Mana qara, tirjayib yursin. Bo'ldi, bu yog'iga to'la ketirajadi. Yey! Zo'r joyi keldi lekin. Bu brat kelgan bo'lsa zo'r joyi keldi. Bu bratni man ja yaxshi taniyman-da. Bu yuzingina mana hech narsa olmasdan kasallik keldi. Hozir shundoq. Orphan Jabediwen, Я вас знаю. Devil Caliste, Delevidier. Один здесь рабочий. Да, сегодня я ничем Lab могу. javob berdi. Почему спрашиваете? Ha, bu o'g'irlik tushmoqchi-da. Nima so'rayapsan? Kolobos Devosin, Здесь работал кто-то еще. Veronicasta И Stilibi, теперь его нет. Angorotavoyo, Сигареты. Sigaret berdi. Sigaret olgan kirdi. Ehtiyotinglar bo'l. Ma'yus basharasiga ishonmaysizlar. Whoa! Yeah! Boshlanmayapti hali ham. Kastam ishlayapti. Ishlaydi. Bo'lgan manimcha. Ha. Бля, o'zim arvoh bo'lib chiqaman-da, oxiri bor-u. Q10. Uzr, ozgina. Bu okey. Vaznmi? Quvvati 35 hali bajarmadim. Quvvati bajarilmasa, Tushundim. Nega svet hali ham yonyapti-da? Извините, а кто siz? O, Ha. o. Извините, а кто стоит у вас за спиной? Ебамы bu? Наверное, вам показалось, за мной кто-то нет. За мной спиной, а кого он похож? Хватит, не чушь. Нам никого не. Tamam. Orqamda hech kim yo'q. O'ziga qara endi. Kir bor orqangda, kir. Tozala degani bu, ha, ana. Ana, tozala oynani. Tozala oynalarni, pollarni tozala. Orqangizda kimdir turibdi, shu bilan. Siqirt. Ma'lumot uchun orqangga qaratib, pulini bermasdan chopib ketadiganlar ham bor. Ha. Что? Ye. Voy, 1,7 dollar. Pul berdi. 50 dollar berdimi? Tashlaysiz. 40, 45, 7. 5, 7. 40 sent yana. Bir, ikki, uch. Ne pirillayapti qarang. Ew! Yeah, блядь. Uxlayapti. O, Да, конечно. Va, Quvvati, quvvati to'ldi. Ha. Ha. Buni Voy, voy, voy. jalla. O'zi o'tib ketdi, tut bo'lib. Potion. No. Nimaga qildi? Mana qilyapti, уже qorong'i tushyapti. Yeah. Без сдачи bo'lsa, ey, taq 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 taq. Hech kim yo'qmi? Hop. Zo'r o'ynayapman, a? Да, нормально. Будто бы. Endi средний qo'yib berganimdan keyin. Средний? Har minutda скример chiqib beradiganni qo'yib bersam bo'ladi. Yo'q, shunaqa rejimi ham bormidi? Yo'q, buni emas, endi вообще aytaman. Aha. Ya, yaxshi. Yaxshi. Kelaman ko'chaga ko'rganim. O'zi просто o'zi uchun bilib ketdi hozir nimalarni. Uh-uh. Yo'q. Yaxshi emas ko'chaga chiqish. Ha, mumkin emas edi. Ha. Ha, просто San перекур. O, mana bilan tozala. Свет o'chib qolganiga, burilayotganiga. Assalomu alaykum. Huh. Voycha. O'zi nima deyapti? 5, 60. Chiqib javob berib kelsang bo'ladi. Nega bunga bo'lib qolgan? Ha. Что-то мне подсказывает, что мне будет страшная ночь. Прям ну-ка мурашки. Следует от гостей, что-то конкретно произошло. Меня знаешь. Nima edi suple, nima edi? Eshiklarni sindirib biz ha. Ha, endi anavilarni Ha, ishlatadigan вас насколько payt серьезно? keldi. Ha. Просто chiqil bo'ldi dedi. 2 dollar pul ham tashlavordi. Bo'ldi, endi tez tez klientlarni kuzatib, har bitta eshikni quplab chiq. Uy, voy, kulyapti bu opa, ne серьезно bo'lib qoldi. Endi yog'iga sal tezlashasan. Dang etib tashlaman. Oo. Lekin oshiq bo'laman. Xato ishlamayman, jigar. Anaqa заказ qilyapti to'xta ham. Kompyuterdan taxta заказ qilyapti. Qil. Oltitami? Pulim ko'p-ku. Bo'ldi. Topib yo'qmi? A. Endi beradi. Wow! Bekorga emas-da. Damn, bro. Bo'ldi, bor olib kel. Остановка dan. Hop, автобус здесь не ходят по расписанию. Кажется, они приходят тогда, когда нужно, а когда полезно. Доставки же история, они появятся аномально быстро по запросу. Похоже, это живет по своим правилам. O'zini qoidasi bo'yicha eshitganda bu yoqda. Endi borib sekin har bittasini toq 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 qilib chiqasan. Ana uchta ko'rsatyapti, uchta eshik. Ha. Mana shunaqa qilish kerakmi? Bosib. Bo'ldi. Eshitmanda. Voy. Nima qildi? Bo'ldi, uchinchisini. Eshitdingmi? Qilan. Tamam. Endi ko'rinmas odamlar borda shunday. Bitta-yu ko'zga ko'rinmaydigan anaqalar ko'p bu yoqda. Senga sensor his qilaveradi-da narsalarni. Ko'rinmasa ham. Eshikni yop tezroq, voy. Bo'lasan hozir. Oynani tozalar. Bo'ldi, endi shuni kutyapmiz. Tayyorlan, bola paqir. Fuh, давай. Man kuchliman. Bekorga bots telefon qilib, bugun og'ir kun bo'ladi demadi. Bekorga taxta qo'ymading. Bitta polni ham ko'rib chiqsang, Qadamim yopildi. Yo'q, o'tiraveradi. Endi kameralarni bir-bir qarab turaver. Ya bo'ldi, kerak emas bu kamerani qara. Kontrolni ko'rishga bo'ldi. Kameralaring tekshir. Звук lar o'zgardi. Топор ni olaman-da, ko'nglim sezyapti-da. Shunaqa desam bo'ladi. Надо посмотреть. Qo'y, shoprani qo'lingga anomaliya qidir. Свет tipirlagan joyda tur. Nima bor? Nima qo'yapti? Fonaring yo'q. Voy. Voy, что-то мне нужно топор. Xudoning o'ldirma buni. Ot. Блять, нельзя допустить тварь debdi. Yuguraver, to'xtama, yuguraver. Любой tepadagi teshuvdan. Eshigini ochib olsa tamomsan, uxlaysan, kiradi. Ana, ana. Yuguraver, yuguraver, qayerda yuribdi? Пик qil, endi bu yoqda полный пик qilasan har bitta. Qani? Uchtala eshigini ham qo'rg'ila, uchala eshigini ham qo'rg'ila. Eshiginglar uchta taxta qo'ygan eshigingni. Bularga qarama. Ana, ana, ko'rmadingmi? Qani? Yo'q. Indimiz? Yugur, yugur, to'xtama, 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 to'xtama. To'xtama, to'xtama. Yoki mana shunaqa uchta joyimda borib kel. Bundoq, bundoq borib ko'r, ha. Kel, kel, eshitdim. Nari ekan-da. O, ur. Taxtangga qo'l yetmas. Siqirt. Kelaman ko'changga ko'rgani, axir man senga bo'lganman bo'lganim. Yolvoraman deb qo'shuvchi ham. Qani, qayerdasan, тварь? Bu yoqqa. Yebli, qayerda borgan shunaqa ishxona? Man ishlab berardim, lekin. Ne? Siqirt. Uydan chiqib. O'ynani ham sindirib yuboraman. Voy. Qara, qayerdadir chiqdi. Yoliga ne qarayapsan? Qara, hozir ana eshigini yechib qo'ysa, o'lasan hozir shu eshigini yechsa. Yo'q. Faqat eshikmidi? Uchta eshikni qo'rg'ilashing kerak, bitta ham taxtada. Ana, i ur, ur, ur. Yomon keldi. Ana, ana. Ha, Uchta damn. izlashyapti. Qayerdan urib, ventilyatsiyadan kelyapti. Ventilyatsiyadan chiqadi yana. Keldi. Спрятаться mush. Будь мужиком. Ana. Ye, блядь, joydan chiqib qolar ekan-da, tomringdan uzaman hozir. Ijal. O, qara orqangga, nimadir. Bu yoqqa emas. Bo'ldi. Bo'ldi, qutulding. So'yaman, bitta-bitta kelgan. Qani eski tovarlar yo'qmi? Nima bo'lyapti bu yoqda? Men tushunmadim. Kimdir nimadir deyaptimi? Menga gapirilyaptimi? Свет, это тварь боится солнца. Тварь боится Ha. солнца света deyapti. Yorug'likdan qo'rqadi deyapti. O'sha yo'li, a? Da. Понял. Yapildik. Ochur. Nimaydi? Bunaqangi tabingga qo'shiladi. 8 ta. Damn, bro. Ложись спать. Yo'q, bo'lmaydi. Ey. Ma. Ajoyib fantaziyalaringiz bor. Yolvoraman, a? Shunaqa qilsa bo'lmaydimi deyman-da. Uff. Qachon tugaydi bu? Bir uy? 17. Контрольная точка. Yangi tark etdi. Voy. Ha, mana bu poqillabdi. Paqillaganda qor o'chib qoldi. Bitta bor. Pul ko'p, заказ qilamiz. Nima yegan? Yo'q. Xo'p. Этот склад такая же часть Хелмарта, но, судя по всему, он не вызывает интерес этой твари. А зря. Здесь теплое и сухое, отличное место для гнезда этот пас. Bu yerda maxluqlar bo'lmaydi bu? Типа shunaqa. Nima yengan? Black Skin. Газировка bor. Mana мясной фарш kelibdi. Originali. Заморозка ga ekan bu. Yana nima yegan kelgan? Bu bor. Nima bu yoqda bitta nimadir yangi narsa turibdi, qara. Nima o'qimashini? Lampochka. Lampochka, bir lampochka bilan Lampochka go'sht bilan. kelibdi. Фарш qiyma. Hop. Фарш, yaxshi. Lattemiz bor ekan-ku. Nima rostdan yeyishga taxlanib qolibdi, bilasanmi? Rahmat aka. Hop. Endi yana bitta nimadir keldi. Yabdamini. Lampochka. Sha. Bunaqa och bo'lsang ham bo'ladi. Open. Kelinglar, kelinglar. Tozalikka yerda заметка yotibdi. А, наконец-то нашел люк из того местной байки. Тот самый подвал. Yerdan Туда. chiqadigan joyi. Ha. Podval bor ekan. Podval bor ekan. Mana shu yerdan chiqdi deb, voy. Ha, Bunaqa joylardan chiqdi. Podval bor ekan. Kassarim bor. Lope bor. Pivo taqib qo'ya. Tom. Bor. Ha, hell. Odam kelgan, odam kelgan. Yoqaversang do'koningga ham, boshqangga ham benzinni olib ham hamma narsaga kuch chiqib Bilan ko'p lekin, ne u bermayapti. Urayin degan narsa olish kerak. Benzin xohlasan benzin. Benzin qolmadi. Ha, qolmadi, запас qolmadi. Yillana klientlaring yo'qligida borib olib kelsang bo'ladi. Ikkita qo'yib turyapti. Ha? Bak qilib qo'yding tez bo'lgan safar. Nima bak qilib qo'yding? Tezroq anaqa qildingda, shunga ozgina bak qilib qo'yding. Hop, dedi basharing yozdan chiqsa. Hop, kutma mani. Aha. Shundaychi. Uni bakın. Stupid game. Basharangiz. Что ты, блядь, такой? Hozir chiqmasin deya. Да, все верно, прошу прощения. Mana o'tirib qoldik-da. Соблюдать правила моя обязательность. Слишком bemalol Voy. Chichib yubordik ikkalamiz. Voy, uni deyman, sigaret. Pizdes bo'ldi. Hop, pul berib ketdi bittasi. Telefon. Ishonmayman telefonga. Odam qanaqa aylanib qoldi unaqa odamga. Ay, средний shunaqa qo'rqitsa man bilmadim, жесткий larni topib ketsam nima bo'ladi. Har kim bitta скример qiladiganlar. Telefon ol. Haliyammi? Ha, ko'tarmaguncha. Ovoz qolib ketdi qulog'imga. Yana borsa bo'ladi. Продать товар сумму. Nimadir bo'ladi. Держи за товаром, я ради. Yo'q, primitivniy xotin ekan. Не корозела. O'z kamerani o'zi anaqa qilib qo'yar ekanda, bildingmi? Qo'y. Ko'p bili. Voh. Sigaret so'radim? Yo'q, shu. Sigaret so'rasa, ko'piga bermasang ham bo'ladi, ustalansa. Usta orqaga qaramaslik uchun. Ha. Orqaga qarashingni katta gap. Yo'q, просто soqqada. Unaqa. Qo'rqitgandan ko'ra. Shunaqa desam. Ketdi hozir yana. Qo'yapti. "Asan deydi hozir manimcha. Ketdi. Грановороты. Вот и хорошо, вот ваши. Сдача правильная, не задержите очередь. Всё. Караяля карета фирмана каразаталя. Раз aytayotganga o'xshaydi. Aka, tinch. Aka молодой. Quvvating 50. Bir. Hali negadir свет pirillab qoldi. Rostdan ham odam bajarasan qilib qo'yganini qara. Yana ahvol berding. Ha, qara, oldin ham qaramayapsan. Botib yo'di, tushunmadim. Hech kim tez ishlab tashlolmadi, jigar. Mana mana shularni kuchaytirishing, eshikni kuchaytirsang bo'ladi. Polka, Безопасность bor ekan. Безопасность, chipsi. Bo'ladi. Un. Olasan ol. Mana chips qo'yildi kastingga. Вот, tezroq to'lardi. U o'zing uchun u. O'zing cho'nchagingga u kuvataga emas, u kuvata kassan puli. Ayol. Anu брат что-то. Man брат to'g'ri. Yo'q, Ha. kim bildi? Qo'y. Nima edi? Ashuda Talagingan. Ну, блин, холодная сегодня, да, на улице температура прям, короче, да, sovuq. Ararende. Uzr, biz bu durat знакомы. Мессенджер, я подходит. А сколько сразу вас? Nimani vaqtini olasiz? Nima unaqa aro beradi. Nima Qarshi emas. Astag'firulloh, astag'firulloh. Qara, bu yerdan tez pashaloq O, kassa o narsa emas, o'zini tovarni o'tkazib kelibdi. Ha, jingina so'qmoq. Do'konlarga, ha. Qarshi O'shatim oldi. chiqdi. Opa, non bilan kelibdi. Mana брат yoqmayapti menga mana shu. Ishlasangiz. Ay, ay. Shidaychi menga qancha sigaret. Tushundingmi? Sigaret sotmayman sizga dedim. Yo'q, deyamading deyapsizki. Dani bosib yubording. Yo'q. Ha, olib berasan endi, kutib turibdi. Ya, unaqa usullaring o'tmaydi bu yoqda. Omadingiz kelib qoldi. Hamma ham tirjayib qoldi. Hamma tirjayapti o'zi. Oxirida o'zim Sog' odam kirmaydi endi. Опять сейчас Xot-dogi, polka bizda еще. Non qo'ymabsan, xot-dogni nonini. Xuddi noni yo'q-ku, unaqa narsa yo'q. Aldayapti. Anaqa deyapti, tez-tez sot deyapti, vaqting tugayapti deyapti. Hozir Yo'q, qilib bo'ldim-ku. Ya bilam, Unaqa mahsulotimiz yo'q. Go'sht qiyma o'zing qo'yding uni. Yana qo'ygim kelib qoldi. Просто boshqa narsa. Nima bo'lyapti? Eshiklar qulfli. Жесткий kirlashibdi lekin qara. Tadarkacha nima bo'lardi? U boshlandi, o'sha odamlaringni hayda deganidek. Hech sarg'aytirmayapti, u sarg'aydi hamda. O'sha yopildi kim? Ha, закрой deyapti. Ya birinchi yop bor. Degan boltachani olasiz qo'lingizga endi. Kamerani ochasiz endi. Voy! Odam yuribdi do'koningda, fonar yo'q. Fonar tutsang qochadi. Ha, uni tushundim. Bo'ldi, u bo'lsa demak anomaliya bor. Bo'ldi, endi пешком qidir. Voy! Voy. Voy, o'nday. И там я сработала, я не могла она помочь. Хап. Пожалуйста, откройте, мне очень нужна помощь. Работали здесь? Когда? Qamir gaplashaylik kichkina. Qachon ishlagansiz? Я тут работала еще до вас несколько дней. Ладно, пошел нахуй. Я, uzr, дайте пойму. Не, Sen qirg'iz. Пошел нахуй. Ko'rding? Manga брат yo'q qoldi ichkarida. Hech kim Hozir? pistachab ketmabdimi senga? Choy jafa. Banaqalarni qarab chiq. Свет pirilayotgan joylarni. Naryoqda pirilyapti. Ha, yuribdi. Yuribdi. Voy, o'nday. Ikkita chiqdi, ikkita chiqmasdi. Нет, нет, здесь не сходит слишком много рук. Много ani qo'lda aytyapti. Qara, qo'l ham chiqadi hozir. Свет pirilyapti. Demak, nimadir bor, zar, mana bu yerda ko'rmayapsanmi? Mana orqalar qara hamma joyingga. Bo'l, tezla. Ha, bo'ldi, Свет jim. pirilayotgan. Bilaman o'zim. Qudratli odammi? Qaraylikchi. Kassa pirilyapti, jala. Mana pirilyapti. Qon bor ekan. Uy. Bizada quyosh. Jurnal. Orqamda turdi-yu, ko'rding? Ayol. Voy. Signaling yo'q, sen. Keldi qoravoy. Qoravoy keldi. Bir kun anomaliya, bir kun anavi monster ekanda. Man quyosh chiqar ekan, basharamga Basharaga quyosh chiqdi lekin. Nima bo'lyapti? Bir balo deyaptimi? Tushunmadim. Uh, qo'rqib ketgan bechora. Pirillamasa oddiy odam. Oddiy odam. Ma kirishsang bo'ladi. Точно. Ha, pirillamayapti ekan. Yo'q, kamera bizni Kirgizib ko'ramizmi? Deb qo'rqityapti. Endi umringni yaxshilik qil odamlarga. Bir marta o'zi ham kirg'iz, pustlik qil. Qo'rqib ketgan bechora ko'chada nimadir ko'rgan. Lekin hali ham yorishmadi-ku. Turnam. Ochib ber opaga eshikni. Sog' bo'lasiz. Yana ketdi. Uxlaysan. Uxlaysan, o'zing uxlaysan. Yo'qda. $30 bor. Nimalarni to'g'larmiz balkim? Yo'q, manimcha. Normalda hamma narsa. To'p, generator hammasi bor. Kassa chipsim bor. Безопасность. Boshqa Mana buni narsa to'g'ri kerak qo'y. manimcha. Безопасность. Kamera. Signalli kamera bu. Yo'q. Kimdir o'g'irlasa ovoz chiqadi. Musorchi. Ya, musor boshqa. Musoring bor. To'g'ri. Ana остановка kelmas ekanmi? Ha, o'zi qo'yildi avtomatik. O, yaxshi. Quladyapti. Uh-uh. Nechinchi kun bo'lib ketdi? Oxirgi kunmi? 5 kun bo'ladi o'zi. Bu 10 kun bo'lsa bilmadim. 20-заметка. Местные шизики не так просто, как кажется. Пьяный, грубый. А сегодня отец видел обычный городской сумасшедший. Shunaqa qilib bizga nima kerak edi? Viski Yangi kerak. kelgan narsa. Yo'q, viski yangi emas-ku. Yo, yangi kelgan, kelmagan. Okey, ладно. Biz qolmabdi-da. Aha. Tezlashib ketdi. Уже respect down business. Чипсы, орешки, виски, пиво, хлеб, хот-доги. Ha, mana hozir. Хлопья, makaron. Makaron ketdi, hot-dog. Boya kecha so'rashdi-yu, hot-dog yegan. Выпечки. Выпечка bo'ladi o'shanda hot-dog. Ha, Выпечка bo'ladi. qilibdi, ha. Voy, выпечка qilibdi. Yetadi bittalar. Ha, yetadi. Mana qara ko'p. Keyin makaron qo'yamiz. Makaron, bakalaya. Vacuum, vacuum, vacuum. Газировка. Молоко. Ketdi. Vacuum. $1-da, jigar. O! O'zim ham aytdim-da. Bosh chiqib ketdi. Biram alishgan bugun. G'alati bo'lib ketdim. Давление oshib ketdi. Basharingizga. Уже тупой bo'lib qolar ekanman-da, a? Ana ko'chadan kelyapti. Mana endi yig'layapti. Странный odamlar ko'paydi, bildingmi? Ha, здравствуйте, молодой человек. Вы знаете, я совсем забыл, зачем пришла. Может, вы мне поможете? Конечно, давайте вместе подумаем. Нет, конечно, ага. С стороны, было бы замечательно. А вы хотели что-то купить? Что-то купить? Нет, не думаю. У меня вроде все есть, разве что. Ой, вспомнил, я пришла ухмылку с лица этого паразита. Вот ножик с собой не взяла, да и тварь эту не видать. Anoni bor, qarabki, baqir chaqir qilyapti. Anu-ku. Ana opang yo'qlab ketdi sana. O'sha-yu. Ne? Ha, hozir men narsa sotib olishim kerak. Voy, shu свет o'chdi, yonib tijab qoldi. Chiqashkisiga bekor berossan-de. Tipsingda yo'qmish bola. Odamga bir tilda. Voy, yerdan nima keldi? Kirib ketdimmi? Ana o'zim qoldim o'sha. Har u o'yinni boshida bizga ginat qilgan odam tekshir. Hop, nima deysan? Ketibdi. Jar siyib ketibdi, borani yo'qot, siyib ketibdi. Kim borarsa ketdi. Voy. Ana zangin inson. Ana zangin. Oh, qo'yamanga. Meni ketdi. Telefonga javob ber. Chaqirtyapti-da. Ishdan qochiryapti. Алло, алло, меня слышно, алло. Неизвестный ekan bu. Вы позвони Хелмарт. Ha. Марте работаешь там, значит, они уже нашли мне замену. Черт возьми, как же я рад услышать хотя что чей-то голос. Я думал, что остался совсем один. Откуда ты звонишь? Зачем? Почему звонишь именно сюда? Откуда ты звонишь и зачем? Я не звонил, я брожу в этом коридоре уже слишком долго. Вокруг все одинаково, стене проходят деревья. Вдруг телефон не в стене. Звонит, снимаю трубку, и тут ты. Бродишь коридором, телефон сам звонил. Почему я должен верить тебе? Ладно. Здесь. Qo'lga топор ni olib, narsani tozalab. Yo nimalar chiqadi, yo qo'l chiqadi. Ikkalasidan bittasi. Kamerani ham olib ketishim kerak. Chiqadi o'zi. Bitta taxtang yo'q vaqtda. Ya bor, bor, bor. Yo'q. Kimnidir soldi. Voy, nima tushdi yerga, qara. Qara yerga, bor nimadir tushdi zamon. Qaysi? Ana ko'rmayapsanmi? Tozala. Tozalashim ham kerak. Ha. Ko'rasan, hujayra qanaqa tozala. Bo'l, bo'l, tezlash, tezlash. Ana yana tushdi yerga, fliq qilib. Ko'r, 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 qaysi yerga tushdi? Bu emas, qizilni tozala. Sen yengilaveradi, har xil narsa. Bir xil narsa bo'lmaydi. Tozala. Nimadir nito sinyapti ko'zing, ha, artan uni. Mana oq bo'lib turishi kerak. Vo, sinmasdan уже. Qizarib ketdi, qaytarding. Sariq turibdi, toza nimadir bor. Nimadir bor, ha, mana devorda. Tozala. Oqardi. Uf. Bo'ynim og'rib qoldi. Vo, bo'ldi. Voy, uni ham tozala. Tezlashdi o'yin, bildingmi o'zi? Bu yog'iga Half-Life. Voy! Еще odam keldi. Voy, o'yin tezlashdi. Anomaliya plus devor plus. Ana endi o'yna. O. Chiqdi yerdan. Uf. Eshikni ochib ulgurmadimi? Taxtasini buzishga. Yo'q. Tezlashdi o'yin. Mana. O'zi bittada kiradigan bu. Vo, ana aytdim, o senga уже ulgurgan, tezlashadi u ham. Mana shu bak qilib qo'yding-da. Super. Voy, ochib bo'lgan уже. Uribdi. Voy, yana chiqdi. Yugur. Sen kuzatsang ham bo'ladi. Вот. Nice bro, nice. Заметили? Ah. Dang dang. Voy! Добро, Хайван, неформальный охот, спроси, производительный порядку много встает на месте. Вода, воздух, люди. Не проклятие и не монстр. Просто... Чё-то. Hop, chipsim. Gaziribkim. Gaziribkim bor, Malaku. Hayvon kelgan, hayvon. Sabachi ko'rim. Sabachi bilan kashachi ko'rim. Shu kuchuk ovqat ketdi. Mezinkani qo'y. Do'koningga monster kirib keldi. Monster ham kirib keladimi? Bekinamanmi? Bekin deydimi o'zi? Endi demaydi, endi o'zingga qarab. Men u boltani olib chiqsamchi. Man Заметка ni. Клиент всегда прав, клиент всегда прав, клиент не прав. Нет, это ты не прав, клиент всегда прав. Yo'q. Ha, nima desa hopdir ekan bu. Nima sen hop deb. Ага. Yopishtirib ketmaganmi? Спасибо. Я, кстати, местный почта вам уже докучил? Да, было дело. Hop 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 deb uraversan. И чем же? Как вы же мне тоже? Deydimi? Да, я уверен. Rahmat aka, joningiz sog' bo'lsin. Umringizdan baraka top. Chipsing to'libdimi? Yo'q. Qaragan. 17 dollar bo'lib bashingiz qilsin. 25. O'zim shaxsiy magazinimni ochamanmi deyman. Голосово. Вы снова здесь? Да, поработаю какое-то время. Parlamentar Да, Vicomio. мне сколько дней? Orfanja Bediguen. Rahmat aka, joningiz sog' bo'lsin. Barcha xayr. Telekogosti Vosin. Uy! Bashingiz Ulan berasizmi hali? Uyman buni. Voy. Orqasiga o'girib qarab tur. Ya, qo'y. He, rostda. O'sha Bitta orqasiga qarab tur, tushib. Ha. Zo'r lekin. Странные люди. Ay-ay-ay. Ha, ketdi orqasiga. Bu yoqda уже hamma to'qoy. Men o'zim ham jinni bo'ldim. Tag'in man bilan o'ynayotganingga anaqa. Ha. Birovga o'ynasang, O'zim oo. qo'y. Psixologiyangga shunaqa ta'sir qiladi. Bitta mana shu qora nega tirjayman? Bilmadim. Hayot davomida kulmaganman. Kulgan, urishayotgandi. Voy. Uning oldiga bor. Boring. Olib ichaverdi dedi. Алия, алла, уана. Mijoz berich. Yo'q. Kash. Залгена, Да, что ты, я тогда уара, да, да, да. Зан, да, да, да. Клиент всегда прав deyishim kerak edi. Nima? Quloq. Quloq qoldi. Mula, pakalabi, uga, baba. Banzaba, алия, алла, уана. Kimlar? Sizlar emas, sizlar ham такие вещи. Aha, Ha, to'lamadi pegini pulini bildingmi? Sifat. Ko'tar olib chiqib ketdi ishini bitirib. Voy, voy, voy. Xonam ketdi qo'lim. Bo'ldi, yoparkansan. Juyam. Va, na, na. Taxtalaganmisan. O, ana. O, yechyapti. O, yechyapti. Ur. Voy, sindirdi o'zidan. Ana, to'rtigini yechib. Ha, to'rtigini yechib. Bundan oldingisini. Naryoni yechyapti. Yo'q, походу. Turib bitta dushda chiqadi. Mana, o'zi yechgan. Ha, ana qayda? Yechyaptimikin? Yo'q. Men buni hozir chalib. Ha. Ha, chalib. Ana unaqa go'shtlarga ham qarash kerak. Ha, fichiq qilgani anaqa yerga tushibdi. Mana. Ha. Chalib datdan ko'rasan. Ha. Yemin tozalanayotgan payting kelyapti. Tufladi. Tufladi, haqida tufladi. Yo'q, shu yomon beryapti. Bitta joyga tuflagan. Ha, derazaga. Yana tufladi. Yana tufladi. Ha, mana tuflagan. Demak, qora ekan, qora. Ey, chiqyapti tepadan, qayerdandir qo'l ko'rdim. Senga kameraning bitta ko'rishga berarmikansan? Hozir shu kamerani ko'ryapti-da. Voy, mana nihoyat. На, всё, понял. Понял. Пошел. Не нужно мне топливо, уходи. Топливо не kerak echasi. Sarg'ayapti. Bu eshik taqilib tushyapti. Demak, oddiy odam. Oddiy odam deysanmi? Ha, qo'rqitgan bajaradi. Qarasang kerak. Bajarasi bo'lib ketgan. Bekor qildik. Qoch. Qoch. Yeah. Qoch! Qoch, yo'q bekinman. Qarab qoch. Ertalab bo'lsin. Yo, bekor qildim. Basharangiz. Voy! Tezlashib ketdi. Yuryapti. Bu yaqin o'sha. Ketadimi u? Dengizchi shunaqa yugurgurasan. Avtomatga o'ldira olmaysan, avtomat kerak. Lekin sen emasmidi? Ko'rib qoldim. Mana shumi Hellman? Qoch, qoch. Tezlashib ketdi. Tezlashib ketdi. Zo'ra distansiya qilib qoch. Ha, endi yorug'lashyapti ancha. Yorug'likdan qo'rqadi, o'sha paytda o'zi qochib ketadi. Yo'q, yo'q, yo'q. Lekin Ko'rmayapman. Ana. Ha, bekish kerak ekan. Yugurishimga qara, jinniga o'xshab. Ha, ketdi. Ha, qiziq bo'ldi. Свет. Ana senga bo'lmasam. Boshqacha-ku. Ana senga bo'lmasam. Ne bo'ladi? Chiq ko'chaga. Ana senga bo'lmasam. Что за Telefon bo'lyapmiz. Серьезно? Надо nima bor? Просто idishimiz bor edi taksi. Nimaga kerak u? Ha, просто. А, вот и настал этот день. Последняя смена по нашему договору. Ну как настрой? Готов поработать еще немного? Да, готов попробовать последний день. Что просто? Да. Кажется, позитивный настрой до последнего дня. Это говорит о твоем профессионализме. Также отмечу, что ты не сбежал и не бросил свои обязательства. Несмотря на то, возможно, соблюдения это были достойны отдельной похвалы. Ну, к верному, к важному, так, эта ночь для тебя последняя будет произведена оценка твоей эффективности. Результат будет самим тому, как показал себя на протяжении всего срока. Мне ждать эту ночь? Что мне ждать? В целом ничего обещанного. Соответственно, правильным указанием пейджера, и тебе ждет успех. Yana so'nggi kuning. Oo. Hamma Ne yoq unaqa? Qizarib ketdi. Ha, u yoqda ishlayman. Ha, jani o'zini sotavergan. Каждый день одно и то же. Дверь, табличка, клиент, дверь, табличка, клиент. Иногда кажется, что я нажимал эту кнопку уже тысячи раз. Может, я вообще ни разу отсюда не уходил. Может, это мое личное чистилище. Open. Open qil. Bitta ham коробка turibdi. Ha. Ha, bor, oxiriga bor. Mana nima qildi? Yana yo'q. Bu yerda 95 mi? 100. Kam qilishing kerak ekan. Pulim qancha? Ne bular ochilmas ekan? Eshiklarni kuchaytirib qo'ying. Temirli qilma. Ha. Qara, qarachi eshiklar. Shu bo'ldi. O'zini ochadi. Nima bo'ldi? Kelmayapti kassaga. Hammasi bittada keladimi, bilmayman. Deyman. Hozir o'zgarib qolibdi. Kulmayotgan odamlar kulishni boshlabdi. Nimaga qarabdi? Joyiga yurib kelmadi. Evet, oxirgi kun. To'g'ri. Okam, mana kutib turing. Ne уже на скрывать тоже. Ya kampir shom. Sucharalar. Kampir. Monsterga o'xshaydi kampir, dastlab qarasang. Basharasini tuzuk. Do'konda kimdir borda. Do'konda desam. Ha, aytdim-ku. Boygi kampir shu turgan joyida qotib qolibdi, bor qara. Ha. Voy, onaginangiz. Aytdim, qara yana jinnini yoqarkan. Vale. Я пугаю, это вы меня напугали. Чё же ты пропадаешь? Да, конечно, я открою это поздно. Да. Да еб. Voy. Voy, man. Oxirgisi. Oxirgi keling, oxirgi keling, oxirgi shkaf. Pulni qara, qancha qilib jonim. Oy, to'libsan, deb. Hamma ham lampochka tezlash deyapti, anavilar kirib kelyapti, ana уже cho'zding, bo'ldi, ber, сдача sini, o'z сдача sini ber. Bitta vaqt bor, bu yerda vaqt bor. Ey, do'konni yop birinchi. Hop, chiqyapsanmi? Eshiklaringni tekshir. Eshigingni ko'rsatyapti nimadir deb. Yotdi, ha, Eshikni qulflamagan ekanman. Yaxshi ko'rsatar ekan. Ha, kel. Qo'y, Qo'ychi. Bo'ldi. Qasdi paydo bo'lib qoldi. Tozalamas ekan, o'ldirar ekansan faqat, bo'ldi. Qara, qara, endi yugur. Bo'ldi, yettinchi qo'ng'iroq aytma. Bu tozalamaysan-da. Ha, to'g'ri. O'zi qarab baral ekan. Qo'y. Usta bo'ldi. Voy, shu mana bu taxtalar Lupinga chiqib qo'yibdi, ko'rdingmi? Qilib ko'p olibsan taxtani. Qo'lga qo'lga chiqyapti. O, taxta Qolmadi. Qolmadi, yepat. Давай. Kurasan bu yog'iga bo'lmaydi. Ha, burchakdigini o'ldir. Qani, Mana burchakdigini o'ldir. Yaxshi ko'rsatdi. Ana uni yordingmi? Tezlash, tezlash, bo'lmaydi. Yana ham ikki Bo'ldi, походу. Ana o'rtada o'ldir. Bo'ldi. Nima bo'ladi endi? Tugadi, yutdim. O'tkazdi ham. Yutqizdi, yutqizdi, если что, yutqizdi. Ye. Bilol, basharang qursin. Huh. Что? Что за шум на улице? Voy, shum ko'chada. U. Ana. Ana. Ana senga boshdan. Ikkitasan dottas turib keyin qiladi. Voy, chapi chalishyapti. Oh. Ha, o'libdi. O, O, ertaga. Это они мне продают? Bo'ladi. Nega именно faqat 5 tasini ko'rsatyapti? Именно mana bu ichganni, anaqani uni ko'rsatyapti. Ударить deyapti. A yo'q, san o'zi ko'tar. Bittasini urib ko'r. Nima tiqqani boschi? Поговорить с посетителем. Ay, bas именно ko'rsatganlar bilan gaplash. А, ну ладно, ты оказался не таким безнадежным, как остальные. Но это ничего не меняет. Магазин все равно будет закрыт. Ты сейчас четвертак. Он ушел еще у тебя. Это его заслу... А, 25. А. Ashuda Я молился это время, Господь слушал мою молитву. А, типа. Спасибо тебе, дорогуша. O'g'ri. Kalagosti Vosin. Zanzibar. Hellmart реально yong'oq-ku. O'zing kella. Nima bo'lasiz sen? Ne ishladigimni pakomchi bo'lsa, mana shunaqa kirganingni yeb qo'ysa kerak u. Yoqqa ketasan. Qarab turibdi bizaga. Missing bo'lasan keyin sen, mana qog'oz bo'lasan. Mana bu yana bitib, yana boshqa odam keladi. Tepaga. Pul to'la. Qo'lini tiqadi. Yana o'sha joy. Дальнейшее большая кончается. Yonma. Bu yog'icha lekin o'zim ham kelaman. Kam yutib beraman o'yinlaringni. Quyosh chiqdi olamga, yugurib bordim xolamga. Shunaqa oddiy tugashi mumkin emas. Nimadir kerak. Qiziq. Yana aylanib tashlab ketdi o'sha. Yana aylanib shu yoqqa tashlab ketdi. Ye. Uh-uh. Нет, это adashdik. Man tushmayman. Voy. Voy. Вот ты проклять. Voy, ochil. Keyingi ochil. Добро пожаловать. На. Ana do'stlar, sizlarga. Ko'rib turganingiz, biz kechasi o'yinni boshlagandik и kunam yorishib ketdi. Shunaqa qilib, o'rtoqlar, video yoqqan bo'lsa, like bosinglar. Mana sizlar uchun kechasi bilan o'ynab, уже mana ko'rib turibsizlar, quyosh ham chiqib ketdi. Xullas, mana bugungi mehmonimiz, обязательно aka uka uchun ham bitta like bosib qo'yinglar shu mehmonimiz uchun. Undan buyog'iga endi boshqa mehmonlar ham chaqiramiz. Sizlar Shunaqa. Обязательно kommentga yozib qoldiringlar, что kimni chaqiraylik и nima horror o'ynataylik. И mani yo'nalishim faqat horror. Shuning uchun, o'rtoqlar, like bosib, komment. Video yoqqan bo'lsa, like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Amazing Bilolga, Amazing Обязательно. Bill nima edi? Amazing Game. Amazing Gamingga obuna bo'lib qo'yishni esdan chiqarmanglar. Pastda chiqadi o'zi Telegram, Instagram. Unga ham o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. O'rtoqlar, charchamanglar. Va Xayr.